qachon yozildi degan savolga ko'pchilik tarixchilar ittifoq holatda, ya'niki fikrlari bir joydan chiqqan, ya'niki miloddan avvalgi 11-10 asrlarda yozila boshlangan degan fikrlarni aytishgan, taxminlarni aytishgan. Bu qanchalik to'g'ri? Agar biz Moris Bukayni kitobidan o'qiydigan bo'lsak, Moris Bukay ushbu 10-11 miloddan avvalgi 11-10 asrlar haqida to'laqonli javob beradi. Demak, Isroil tarixi qachondan boshlanadi aslida deyilganda, tarixiy jihatdan Isroil haqidagi eng birinchi bitik bu miloddan avvalgi 13-asrga oid bo'lib, Merneptahning g'alabasi deyilib bo'ladi, ya'ni g'alaba toshi bo'ladi. Ushbu toshda 28-27 satrlarda berilgan hieroglifni olimlar Isroil deb tarjima qilishgan. Demakki, agar biz Isroil tarixi 13-asrdan avval ham bo'lganligini muqaddas kitoblardan inobatga oladigan bo'lsak, unda Muso alayhissalom qachon yashab o'tgan degan savol kelib chiqadi. Chunki biz bilamiz, Tavrot kitobi Muso alayhissalomga nozil qilingan, lekin bu yerda keltirilayotgan miloddan avvalgi 11-10 asrlarda yozilayotgan Tavrotga qanchalik aloqador degan savol tug'ilishi mumkin. Xo'p, demak ko'rib chiqamiz. Muso alayhissalom davri qaysi davrga to'g'ri keladi? Hop, Tavrot Muso alayhissalom davridan 200 yil keyin, eng kamida 200 yil keyin yozilgan. Buni qanday isbot qilamiz? Hop, agar biz Merneptahni g'alabalar toshiga qaraydigan bo'lsak, unda kanon, ya'ni hozirgi Falastin yerlariga nisbatan Isroil hieroglifi qo'llanilgan. Bu terminni hisobga oladigan bo'lsak, demak, Muso alayhissalom Merneptahdan avval yashab o'tgan bo'lishi kerak va bizda bu yangi podshohlik uchun 18 ta fir'avn nomi keltiriladi. 18 ta fir'avn bular kimlar? Ahmosis birinchi, Amenhotep birinchi, Tutmos birinchi, Tutmos ikkinchi, Hatshepsut, keyin Tutmos uchinchi, Amenhotep ikkinchi, Tutmos to'rtinchi, Amenhotep uchinchi, Amenhotep to'rtinchi, Samatkar, Nefertiti, Tutanhamon, Ay ikkinchi, Horemheb, Ramzes birinchi, Set birinchi, Ramzes ikkinchi. Demak, Merneptah bu Ramzes ikkinchining o'g'li bo'lib chiqyapti. Xo'p, agar biz Muso alayhissalomni yashagan davri qaysi fir'avnga to'g'ri keladi deydigan bo'lsak, demak biz ularda, ya'niki kitobida keltirilgan ba'zi bir nimalarni, oyatlarni inobatga olishimiz kerak bo'ladi. Demak, Chiqish kitobi 2-bob 15-25 oyatlarda Muso alayhissalom Tur tog'ida Xudo bilan gaplashgunga qadar Misrdan qochib kelgan bo'lishadi. Chunki Misrda Ibroniy bo'lgan bir insonni urayotgan misrlik fuqaroni o'ldirib qo'yishgan bo'lishadi va bundan Fir'avn xabar topib Muso alayhissalomni o'ldirish payiga tushadi. Va Muso alayhissalom Midionga qarab qochishadi. Bu paytda, ya'niki Midionga qochishgandan keyin o'sha yerdagi Yatro degan ruhoniyni qiziga uylanishadi. Oradan yillar o'tib, Sinay tog'ida Xudo Muso alayhissalomga murojaat qilib, uni Misrga borishini va xalqini qullikdan ozod qilishini aytadi. Bu paytda eski ahdga ko'ra Muso alayhissalom 80 yoshda edi. Lekin biz agar 80 yoshda oladigan bo'lsak, uzr kechirasizlar, oyatni davomini ham o'qib qo'yaman. Muso alayhissalom Midiondan Misrga qaytib borib turganlarida 80 yoshda edilar va avvalgi fir'avn vafot etib, ya'ni Muso alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lgan fir'avn vafot etib, o'rniga boshqa bir fir'avn kelgan edi. Agar biz yuqorida keltirilgan 18 ta fir'avnlar nomini va yashagan, hukmronlik qilgan davrlarni inobatga olsak, hech qaysi 80 yilga to'g'ri kelmaydi. Eng ko'p hukmronlik qilgan Ramzes ikkinchi bo'lib 66 yil hukmronlik. Lekin shunda ham undan oldingi Set birinchi 11 yil hukmronlik qilgan. Agar ikkalasini qo'shgan taqdirimizda ham 77 yil bo'lib Muso alayhissalomga to'g'ri kelmaydi. Masihiylar bilan suhbatda bo'lganlar bo'lsa, aytishadiki, bu Ramzes ikkinchi edi, ya'ni birinchi fir'avn Ramzes ikkinchi edi va Muso alayhissalom Midionga qochib borganda 60-65 yoshda edi degan dalillarni keltirishadi. Xo'p, agar Muso alayhissalom bu davrda 60-65 yoshda bo'lishgan bo'lsa,
va Ramzes ikkinchi vafot etib, o'rniga o'g'li Merneptah kelgan bo'lsa, bu yerda ham tarixiy xatolik kelib chiqadi. Nimaga? Chunki Merneptah g'alabalar toshiga o'zi yozib qo'yyapti, Kanon yurtida isroilliklar istiqomat qilishini. Ya'ni Misrdan chiqib bo'lgan edi Merneptah davrida. Merneptah miloddan avvalgi 1204-1214 yil yoki bo'lmasa 1204-1224 yillar oralig'ida yashab o'tgan. Uni hukmronligi ixtilofli, bir xilgilar 10 yil desa, bir xilgilar 20 yil hukmron bo'lgan deyishadi. Demak, ularning fikriga ko'ra, ya'ni ularning kitobiga ko'ra, bu voqea, ya'ni dengizga cho'kib o'lgan Fir'avn bu Merneptah bo'ladigan bo'lsa, unda Merneptahning g'alabalar toshida yozilgan bitik xato bo'lib chiqadi. Nimaga asosan? O'zlarining qo'llaridagi Tavrot, hozirgi Tavrotga asos. Avvalgi Tavrot bilan hozirgi Tavrot farq qilgan bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Chunki hozir buni tushuntirib ketaman. Xo'p, agar Ramzes ikkinchi davrida Muso alayhissalom yashagan bo'lishgan taqdirda ham Muso alayhissalom bilan Tavrotni yozilish orasi eng kamida 200 yilni tashkil qiladi. Bu degani 200 yil faqatgina og'izdan og'izga ko'chib yurgan. Ya'niki ushbu Tavrotdagi qonunlar faqatgina og'izda bo'lgan, xolos yozma shaklida bo'lmagan. Keyinchalik 13-11-asrda yozilgandan so'ng to milodiy 6-asr boshlariga, miloddan avvalgi 6-asr boshlariga qadar ular bu yozilgan eski ya'ni Tavrotdan foydalanib kelishdi yahudiylar. Keyin nima bo'ldi? Keyin 596-miloddan avvalgi 598-597-596-yillarda Buxtan-Nasr deymiz. Sharqda asosan Buxtan-Nasr nomi bilan tarqalgan, tanilgan, lekin asl ismi Navuxodonnosr ikkinchi, ya'ni Bobil hukmdori Quddusni qamal qiladi va 1-2 marta o'zi nima tayinlab ketadi. Ya'niki hokim tayinlab ketadi, lekin hamma tayinlagan hokimlari Misr bilan ittifoq tuzib Navuxodonnosurga xiyonat qilib boraveradi. Natijada Navuxodonnosur Quddusni vayron qilib, bu vayrongarchilik ichida Sulaymon ma'badini yer bilan bitta qiladi. Yer bilan bitta qilgan Sulaymon ma'badidan so'ng uni ichida turgan ahd sandiqni yo'q qiladi va Tavrotni quduqqa otadi. Shu bilan yahudiylarning qo'lida turgan Tavrot, ya'ni ta'lim yoki bo'lmasa qonuniyat deb tarjima qilingan ilohiy kitob yo'q bo'lib ketadi. Va bundan so'ng Navuxodonnosurdan keyin to miloddan avvalgi 3-asrgacha, ya'ni Ptolomey ikkinchi Filadelfiyus davrigacha bularda Tavrot degan kitob bo'lmaydi. Ptolomey Filadelfiyus ikkinchi o'z singlisiga uylangani uchun Filadelfiyus, ya'niki aka-singillar bir-birini turmush qursa, shunday nom bilan atalgan Yunonlarda. Shu laqab bilan laqablantiriladi. Ptolomey ikkinchi Filadelfiyus sharqda uni Batlimus, ya'ni Ptolemeylarni Batlimus deb keladi. Demak, Batlimus ikkinchi yahudiylarning ushbu kitobi, ya'ni yo'q bo'lib ketgan Tavrot haqida eshitib qolganidan so'ng uni qayta tiklash uchun yahudiylar jamoatiga murojaat qiladi. Yahudiylar o'zlarida yozishni, bilishni va ushbu o'zlarining dinlarida eng yaxshi bo'lgan 72 ta kishini delegatsiya qilib Iskandariyaga jo'natishadi. Demak, keyin Iskandariyaga kelgan 72 kishini, yahudiy bo'lgan 72 kishini Batlimus ikkinchi, ya'ni Ptolomey ikkinchi alohida hujralarga ikkitadan qilib joylaydi va har bir hujraga bittadan kitob yozishni amr qiladi. Agar yozib berishsa, ularni rozi qilishligi, ya'niki anchagina sovg'a salomlar bilan yurtiga qaytarishni aytishadi. Demak, ular har bir hujraga, ya'ni 36 ta hujraga kirgan odamlar kitob yozishga tushishadi va har bir hujradan bittadan kitob chiqqandan so'ng Ptolomey ikkinchi Filadelfiyusning qo'lida jami bo'lib 36 ta bir-biridan farq qiluvchi ma'no jihatdan, mazmun jihatdan bir-biriga yaqin kitob paydo bo'ladi. Endi bu kitoblardan 72 talik o'sha delegatsiya, ya'ni yahudiylardan bo'lgan delegatsiya bitta kitobni o'zlari bilan olib ketishni so'raydi. Ya'niki jamoatimizga. Chunki ularda Tavrot yo'q edi. O'sha paytda Tavrot bormidi degan savol kelib chiqishi mumkin. Ha, Tavrot bor edi, faqat yahudiylarniki emas.
Suvroniylarniki bor edi. Suvroniylar esa Muso alayhissalomdan boshqa hech kimi payg'ambarligini tan olishmas edi va ular but sanamlarga ibodat qilishar edi. Demak, yuqorida ko'rib o'tdik. Ptolomey ikkinchi yunon tiliga tarjima qildirib yozdirgan kitobi Septuagint kitoblar to'plami deb ataladi. Ya'ni yunon tilidagi ilk Tavrot, eski ahd. Xo'p. Keyin yana bitta xatolik bor, ya'niki bu ham aslida juda katta xatolik hisoblanadi. Davud alayhissalom davrida u kishi ishlatgan, ya'ni muomaladagi oldi-berdi, savdo-sotiq uchun qilingan pul birligi darik deb nomlanadi eski ahdda. Bu o'sha Ptolomey ikkinchi davrida yozilganiga dalolat, chunki darik Doro birinchi nomidan kelib chiqib va uni siyosatiga oid bo'lganligi uchun, ya'ni u hukmronlik davrida o'zi chiqargan tangalar hisoblangan va o'zini nomini qo'ygan, ya'ni darik deb nomini qo'ygan. Lekin bu eski ahdda Davud alayhissalom davriga oid deb ko'rsatiladi. Davud alayhissalom bo'lsa miloddan avvalgi 10-9-asrlarda yashab o'tgan deb taxmin qilinadi. Chunki Davud alayhissalom Yahudiya va Isroil qirolliklarini birlashtirgani aytib o'tilgan. Agar biz buni inobatga oladigan bo'lsak, Davud alayhissalom o'zidan 400 yil keyin tug'ilgan Doro birinchining nomiga tanga qo'ygan. Ya'ni bu xatolik, tarixiy xatolik. Mana shuni o'zi ham Batlemus ikkinchiga yozilgan, ya'ni Ptolomey ikkinchiga yozib berilgan davr 3-asr bo'lsa, demak 6-asrda bo'lgan voqealarni to'laqonli bilmagan inson o'sha paytga oid bo'lgan jumlani undan avvalgi yashab o'tgan insonlar davriga qo'llagan va bu bilan katta xatolikka yo'l qo'ygan. Xo'p, demak, agar biz yuqorida ta'kidlangan voqelikni, ya'ni Yunon bo'lgan podshohning istagiga binoan yozilgan 36 ta eski ahd kitobini inobatga olsak va bizga hozirda ko'rsatilayotgan eski ahdni ko'rsak, ya'ni biz hozirgi muqaddas kitobdagi eski ahd kitobini ochib turib o'qisak, to'laligicha Yunon madaniyati izlarini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun, ibtidodagi olamning yaralishi ketma-ketligi Yunon mifologiyasi bilan bir xil. Bundan tashqari Yunon antik davrida mashhur bo'lgan janr bor. Endi albatta aytib o'tish qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri bilmayman. Chunki o'sha paytda eng mashhur janr, ya'ni yangi paydo bo'lgan janr bu erotik janr hisoblanadi. Ya'ni Eros xudosidan kelib chiqqan janr. Demak, bu o'zi shunchaki Hasan aka bilan bo'lgan bahsda u kishi tarixiy jihatdan bu o'zgarmagan deb aytishdi, lekin o'zgarib bo'lgandan keyin qayta o'zgarmaganini aytishga bo'lishsa kerak. Misol uchun bitta da'vo shuki, eski ahd o'zgarganmi, o'zgarmaganmi? Aynan siz o'zgarmaganligi haqida o'zingizdagi bor ma'lumotni ulashsiz, men o'zgarganligi haqidagi o'zimdagi bor ma'lumotni ulashaman. Demak, muqaddas kitobda endi bizdagi shu Tavrot, Zabur, Injillar muqaddas kitob deb jamlanadi. Ya'ni Bibliya deyiladi burchasiga. Bu kitoblar jamlanmasida, ya'ni muqaddas kalomning nafaqat Xudoning borligini ta'kidlaydi, balki muqaddas kalomning o'zi ham Xudoning mavjudligini isbotlaydi-da. Chunki bu eng ajoyib kitobning paydo bo'lishi fakt, ilohiy ilhom bilan izohlanishi mumkin. Mana uning ilohiyligi ilhomiga dalil. Muqaddas kalomning hayratda qoldiradigan yaxlitligi. Muqaddas kalomni 40 dan ortiq mualliflar turli mashg'ulot va kasb egalari yaratganiga qaramay, bu 1600 yil davomida sodir bo'lgan bo'lsa-da, muqaddas kalom ochiqliklarning yaxlitligi va izchilligi bilan ajralib turadi. Birinchi so'zidan boshlab to oxirgi so'zigacha yo'qotilgan jannat va qo'lga kiritilgan jannat haqida yozilgan. Muqaddas kalomning birinchi va oxirgi kitoblari ibtido va vahiy bir-biriga juda mos keladi. Ularning ilohiy kelib chiqishiga shubha qilishning iloji yo'q. Masalan, shu ibtido 1-bob 3-oyatlarga qarasak, vahiyda 21-bob 22-oyatiga qarasak, shu bir-biriga mos kelish taraflarini ko'ramiz. Shu ibtido
va vahiy. Ya'ni bizda kitob boshlanishi ibtido, tugashi bu vahiy bilan yakunlanadi-da. Miloddan avvalgi 3-asrda o'zgartirilgan varianti yozildi va shundan keyin o'zgarmaganligini aytish kam bo'lishi mumkin. Lekin undan oldin Muso alayhissalom o'lib ketganlaridan keyin 200 yil kitob bo'lmagan. 200 yil kitob bo'lmagan, og'izdan og'izga ko'chib yurgan va 200 yildan keyin kitob yozish boshlangan. Bu degani o'zi shubha uyg'otadi, kitobda ishonchligiga shubha uyg'otadi, chunki 200 yil ichida qanchalik o'zgargan, og'izdan og'izga ko'chish mobaynida qanchalik o'zgarmaganligi bu bizga noma'lum. Bundan tashqari Navoiy Nosir yo'q qilib yuborgandan keyin 3 asr, ya'ni 300 yil kitob bo'lmagan va bunda ham og'izdan og'izga ko'chib yurgan va bu ham qanchalik saqlanib qolganligi bizga noma'lum. Ammo biz hozir qo'limizdagi o'sha muqaddas kitobda esa bo'limni ochib o'qiydigan bo'lsak, juda mifologiyaga yaqin narsalarni yozib qo'yilgan. Bu haqida men nima qilaman? Post tayyorlayapman. Bemalol postni tashlab beraman. Agar hozir postni ham bizda o'qib beradigan bo'lsa, unda vaqtimiz cho'zilib ketib qoladi. Shuning uchun postni guruhga tashlab qo'yaman. Bemalol foydalanishingiz mumkin.